Endi u yerda hammani общий tekshirib, hujjatlarni nima qiladi. Men ham olib kirdi. Yani kalitkasi bor ekan. Kalitkasi ochdi. O'tirdi dedi hozir. Keyin seni deport qilamiz dedi. O'tirdim 15 minut. Kalimda har xil xayollar, har xil fikrlar kelyapti. Endi bu yerda qizim ham 18 ga kirgan. Qurilishlarimni chalalash turib hali bir xonada o'tiramiz uyda. Atrof qo'rg'on qilinmagan. Endi u yerda O'zbekistonda ham topsa bo'ladi. Ortinish qiyin tirikchilikdan, ro'zg'ordan, ayolim ishlamaydi. Uchta farzandim bor, maktabda o'qiyotgan o'g'lim, katta qizim ishlaydi, lekin oyligi oz, oyiga 300 ming, 400 ming beradi xolos. Men ishlasam 40 ming, 50 ming ishlayman, tirikchilik yetadi hamma pulim. O'shani o'ylab bu yerda misol uchun topganim uyga, atrofni qo'rg'on qilishga, qurilishga, qizimni to'yini qilgani, boshqaga to'planib nima qilgani kelganmanda, o'shaning uchun boshim qotib o'ylanib, endi nima qilsam bo'lar ekan deb har xil o'ylardan nima qildim. Keyin o'tirdim, o'zlari lekin rahmi keldimi, pul yo'qligini boshqasini ko'rdi. Hech qachon nalishni pul olib yurmaganda, kartaga solaman, baribir bilaman. Yelisa to'sgandan keyin pulingiz borligini ko'rsa, iloji boricha olishga harakat qiladi, ayb topishga harakat qiladi. Shuning uchun doim kartaga solib yuraman pullarimni. Ikkita xonada o'tirdimda, shu nimasida, kalitkasini ichida. Ular bilan tortishmadim, boshqa ham qilmadim. Bilganingni qil deb ularga qarab o'tirardim. Menda baribir qanaqa noqonuniy ish qilmaganman, faqat registratsiya bazaga tushmagan. Ushlab o'tirish davomida politsiya xodimlari mos ushlab olib keldi. Endi u Rossiya fuqarosi, millati Slaviyani, endi rusmi, moldovanmi, boshqa qaysi kim bo'lsa ham. Lekin uni 5 minut yo 6 minut ushlab turdi xolos. Bo'lmasa u mast holatda baqir chaqir qilib nima qilgan. Endi men nima demoqchiman? Boshqa millatlardan farqli o'laroq o'zbekistonliklarni, o'zbeklarni bu yerda ozgina nima qilgani odam o'ksinib ketadi baribir. Misol uchun qirg'izistonlikni ushlasa-yu, yoningizga olib kelib qo'yib, uni qo'yib yuborsa, yo'lsam rus millatiga mansubni olib kelib, uni ham qo'yib yuborsa, siz o'tiraversangiz, hech qanaqa qoidani buzmasangiz ham, boshqa qilmasangiz ham, odam baribir ich-ichidan eziladi. Lekin shunaqa bo'lsa ham, Xudoga shukr deymiz, Allohga shukr deb sabr qilamiz xolos. Boshqa ilojimiz yo'q. Misol uchun biz qo'limizdan bu patentni yo'q qilib yuborish, bo'lmasam boshqa qilish kelmaydi. Faqat bu tepada o'tirganlarni nimasiga bog'liq xolos.